Hamma xavotirga tushdi. Shuncha ulug' sahobalar turib, birontasi o'rnidan qo'zg'aldi. Ali ibn Abi Tolib uni oldiga bordi. Amir otning ustida turgan edi. Ali roziyallohu anhu Amirning qarshisiga kelib, Amir aytdiki: "Ey, sen Abu Tolibning o'g'limisan? Sen meni birodarim o'g'li ekansan. Ortingga qayt, sendan yoshi ulug'roqni jo'nat. Amakilaring bo'lsa kerak atrofingda" dedi. Ali aytdi: "Ey Amir, menga yetib kelishicha, agar senga Qurayshdan bo'lgan birorta odam ikkita ishdan bittasini taklif qilsa, bittasini tanlar ekansan. Ha, men senga ikkita narsani taklif qilaman. Birinchisi, men seni islomga chaqiraman. Allohdan o'zga iloh yo'q, Muhammad uning rasuli deb guvohlik berasan." Amir aytdi: "Bu narsani menga kerak yo'q. Ikkinchi taklifing nima?" Ikkinchisi an-nizal. Men bilan urushdi. "Ey birodarimning o'g'li, ortingga qayt. Men seni o'ldirishingni xohlamayman." Ali aytdi: "Ammo men vallohi seni o'ldirishingni xohlayman." Mana endi jang boshlandi. Ali roziyallohu anhu qatnashayotgan 3-jang bor yo'q. Badr Uhud. Endi Amr ibn Vudning nechinchi jangi bu? 50 yil, 60 yillik tajribasi bor. Ali roziyallohu anhuga ko'tarib turib qattiq zarba berdi qilishi bilan Alining qo'lidagi qalqoni yorilib ketdi va yumalab ketdi bir necha marta. Turtida Amr ibn Vudning atrofida Ali aylanishni boshladi. Shunday bir qattiq jang bo'ldi, qilinayotgan harakatlar, berilayotgan zarbalardan chang ko'tarildi. Bir soatga yaqin deyiladi jang qildi, changda orasida nima bo'layotganligi ko'rinmas edi. Musulmonlar ham, mushrik ham ikkala taraf bu ajib muborazani nima bilan yakun topishini kutib, asablari tarang bo'lib turdi. Hech kim hech narsani ko'rmayapti. Shu vaqt chang orasidan Allohu akbar takbir eshitildi. Payg'ambarimiz Allohu akbar dedi, musulmonlar takbir aytdi. Changning ichidan Ali roziyallohu anhu g'olib holda chiqib keladi. Ali roziyallohu anhu Amr ibn Vudni yer tishlatgan edi. Qarang, Amr ibn Vud bilan birga o'tganlar Amrni o'ldirilganini ko'rgandan keyin xandaqdan orqaga qarab qochib qolishdi, endi sakrab o'tib ketishdi o'zi tomonga.